kuy sada, kuy nida. Kuy qalblarni tutashtiradi, hayotni ranglaydi. Kuy qalb tanlamaydi. Miskingimu, xushalg'imu o'xshashla beridig'inni beraveradi. Kuy pasil tanlamaydi. Izg'irin shamollarga allaylanadi, qahratonga o't yoqadi, o'tqa texmi harorat beradi. Yomg'irda erkelaydi, navot rangidagi yo'pirmoqlarda tunaydi. Ömür kuysiz o'tmaydi. Qalb torini kuy zahmaklari tiranglatgan damlarda bulbullar uyg'unib, do'lqinlar kuvajaydi. Qirg'oqlar yar seg'inib, majnun tollar vayron bo'ladi. Kuychilar-chi? Kuychilar xushkayb sohibxondir. Kun qaranliqidan tun bedorligigacha bo'lgan yo'lda ular tugal oshiqlardir. Ixtiro safarida ular yegona, ilhom davollarda qovurg'isi hossa, visol daqiqalarda ko'zi ko'ngil, ko'ngli ko'z. Biz kuy suyimiz. Bu beqarorlikni quyosh yurakka yezib atgan. Biz sohibxonmiz. Ijodkor sohibxonmiz. Ko'z qarchuqimizda chaqnayotgan suyimlik dunyoning har bir bulung pushqoqlariga kuy uruqlari teriymiz. Bu abadiylik